Qashqadaryo viloyati chiroqchi yilidamiz. Ertaga xudo xolosa kurashga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Mana kurashda zotlari mana akalarimiz bilan birgalikda. Shuni hammasi zotlar aytiladi. Mana bu maydalar, hey, tomlarda bor, hali chiqib kelyapti mana shu tomlarda aka. Xudo xolosa bu mayda jonliqlar. Mayda jonliqlar bular. Mayda jonliqlar. Yosh polvonlarga. Bu izi ham bor bu. Bizi ko'p hali yurt tarafgacha kelyapti. Kela, yo'lda kelyapti hali. Ko'p. Xudo xohlat. Mana yurtdoshlar, mana tonalari. Mana. Nechta tona bu? Nechta tonasi bor? 15 ta bor. 12 ta tona bor, 12 ta. 10 tasi bu, shu yozilgan 10 ta. 10 ta. Mana bu yerda bor, bu yerda mana. Faqat kattalari emas, kichkinlari. Yana kommentariyada so'kayotmangizlar yana. Mana 6 ta toyi bor, 6 ta. 6 ta. 6 ta. Mana 6 ta toylari bor. Sal kechikib bitdi kelishimizga nisbatan. Mana toylari. Tuyalar qayerda ekan tuyalar? Tuyalar nariyoqda, tuyalar nariyoqda. Tuyalar nariyoqda? Ha, tuyalar. Hozir toy, tona. Organizadan kimdir? Polvondan qizitishini qarab qo'shiladi. Buning hammasi 2 TL aytiladi. Hozir mehmon keldilar ham bo'ladi, dollar bor ham bo'ladi. Pul, dollar, pul qolimlar bor. Yana mehmon keldilar ham qo'shilib ketaveradi. Mana Surxondaryoning eng kuchli palo blogeri degan bular. Bir sakani chokki kurashi varganzadan kam bo'lmaydi do'stlar. Xudo xolosa. Kenglar, polvonlar unday bir kurushka suv degan narsa bo'lmaydi. Xizmat qiladi polvonlar oladi. Oladi, oladi. Xizmat qiladi, oladi. Xudo xolosa, xudo xolosa. Chokki kurash namoyish qilsalaring zo'r zo'r zotlarni qo'yardi. Ustiga bostirib-bostirib Komil aka anada bo'ladi. Glavni Komil aka deydi. Bularni Komil akami? Komil aka. Ertaga bakovulimiz Komil aka ekan. Так, mana tuyalarimiz. Mana birinchisi. Yana 2 ta kelyapti. Xudo xolosa yana 2 ta keladi. Mana ikkinchi tuyamiz. Mana qochyapti. Bular spetsial Navoiydan olib kelingan bu tuyalar. Mana katta tuya mana. Mana nortuya katta. Katta tuya. Bo'sh super tovoqqa mana nortuya. Ha, katta tovoq. Yana 2 ta oq tuya kelyapti. 2 ta oq tuya. 2 ta oq tuya kelyapti. Ular ham nortuya. Katta tuya. Hozir propiska, layklarni ayamanglar, shtobi polvonlarimizga yetib borsin. Bosinglar gumillatni, ertaga polvonlar kelsin. Xudo xolosa. Ularga katta polvonlar kelaversin. Nasib bo'lsa halol qilib beramiz buning barini. Polvonlar qizitishiga bog'liq. Qizitsa ustiga qo'shilib ketaveradi. Ko'rdingiz sovrinlarni. Hammasi haqqoniy. Hammasi ustida dollarlari bor. Nasib bo'lsa xoh beraman deb niyat qilgan, xoh beraman deyapti ilgan. Xudo xolosa, xudo xolosa. Varganzadan kam bo'lmaydi. Varganzadagiday to'y bo'ladi. Shunday, varganzada qilaman deyapti. Aziz yurtdoshlar, kanaldan uzoqlashmay kuzatib boring. Xudo xolosa, ertaga kurashimiz bomba bo'ladi. Xudo xolosa, shunday, shunday, shunday. Hamma shuning niyatida, shunga tilakdosh.